Набор imiz va nihoyat keldi. Endi Proposada do'konimizdan 3 xil yangi новинка modellarimizni atigi 70 dollardan xarid qilsangiz bo'ladi. Agar siz оптом xarid qilmoqchi bo'lsangiz, 65 dollardan qilib beramiz. Juda ham chiroyli расцветка dagi modellarimizdan kelgan. Birin-ketin ko'rib o'tsanglar bo'ladi. Bu 3 xil modeldagi посуда miz 12 kishiga mo'ljallangan 62 ta predmetdan iborat. Ichiga nimalarimiz kiradi? 12 ta kosasi, 12 ta piyolasi, 4 ta oval, 6 ta салатница si, katta tarelkasini размер i 7, kichkina tarelkasini размер i 6 размер da bo'ladi. Ikkita lagani va ikkita choynagidan iborat. Biz скидка qilib yotimiz. Siz hali ham uyingizda o'tiribsizmi? Do'konimizga kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Agar siz viloyatdan bo'lsangiz, kela olmasangiz, bizda доставка xizmatlarimiz mavjud. 12 ta viloyatga bemalol yetkazib beramiz. Siz pastdagi nomerlarimizga shunda aloqaga chiqsangiz bo'ldi. Shunaqa chiroyli assortimentdagi посуда larni faqatgina Proposada do'konimizdan hamyonbop narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Hammanglarni do'konimizda kutib qolamiz. Eng chiroyli assortimentlar aynan sizlar uchun.